haqida bo'ladi. Demak, hamma tayyor bo'lsa, asosiy daftar, ruchkani olinglar, yozadigan joylarimiz bor. Sekin yozamiz, tez yozamiz. Shuning uchun birga harakat qilamiz. Endi chatda hozir 13 taga talab bor. Hozir yozib boshladim. Demak, boshlaymiz. Miyakardiy eshitadigan joy bor. Diqqat qilgan joylar esa rasm joylarini o'zim tashlab beraman. Demak, miyokardlar yurakning mushak qavatining yallig'lanishi miyokardit deyiladi. Miyokardit diagnozini qo'yish uchun albatta mushakda yallig'lanish holatlari, nekrozsiz, infarktsiz, ishemiyasiz yallig'lanish belgilari paydo bo'lishi kerak. Buni xohlasangiz siz nafaqat klinik orqali bilasiz, asosiy narsa esa biopsiya va MRT orqali. Biopsiya va MRT orqali yurakda haqiqatan yallig'lanish jarayoni ketayotganligini bilib olishingiz mumkin. Demak, yurak miokardi turli xil omillar ta'sirida yallig'lanishi miyokardit deyiladi. Miyokardit uchraydimi? Ha, uchraydi. Любой uchrashi mumkin. Mana misol uchun COVIDdan keyin ko'p uchradi yoki grippdan keyin uchrashi mumkin. Infeksion kasalliklardan keyin uchrashi mumkin. Turli xil dorilar ta'sirida uchrashi mumkin. Shuning uchun yozinglar, miyokarditni nimani bilganingizdan keyin etiologiyasini boshlaymiz. Yozib qo'yinglar. Etiologiyasi juda ko'p. Birinchidan infeksion omillar kiritamiz. Ular viruslar, bakteriyalar va parazitlar, zamburug'lar. Ular eng ko'pi, eng katta urg'u esa viruslarga beriladi. Viruslar: adenovirus, Coxsackie virus, Epstein-Barr viruslari va hokazo ko'p viruslar yurak miokardini zararlashga qodir. U nafaqat viruslar yoki boshqa bakteriyalar, infeksiyalar, nafaqat yallig'lanish jarayoni, qo'shimcha yallig'lanish fonida autoimmun jarayonni ham faollashtiradi. Demak, qachonki prosta yallig'lanish bo'lmasda yerda viruslar o'z jarayonida antigen antitana kompleks orqali autoimmun yallig'lanish jarayonini ham keltirib chiqadi. Shuning uchun bilib olinglar, miyokardit degan joyda faqat yallig'lanish emas, u yerda autoimmun shikastlanish ham, autoimmun yallig'lanish ham, antigen antitana kompleks ham asur olinadi. Buni isbot sifatida biza ekstrakorporal plazmaferez qilish jarayonida qonni antigendan ekstrakorporal tozalash yo'li orqali davolashning effekt ekanligi haqiqatan yo'da autoimmun jarayon ketganligini va ba'zi joylarda o'sha bizada immun supressiv holatlarning immunosupressiv terapiyaning effektli bo'lishi jarayonda autoimmun jarayon borligini bildiradi. Umuman miokarditlar teng virusli miokardit bo'lishi mumkin. Bu birinchi infeksion omil. Ikkinchi omil bu allergik omillar. Allergik omillar tufayli bemorlarimizda nimagadir allergiya, immunoglobulin genlarining, gistaminlarning faollashuvi, semijor yorilishi tufayli allergik jarayon tufayli miokard shakllanib qolishi mumkin.